Yilning soya salqini faqatgina kuzda bor. Yaxshi orzu niyatlar kulib turgan ko'zda bor. Hech yerda aytilmagan ayol uchun bu ta'rif, har go'shani gullatar bo'lsa gar malikasi, faqatgina bizda bor Anorzor malikasi. Kim ekan deb so'ramang, aytsam yaxshi taniysiz. Asli bizning quvalik, quloq tuting qanisiz. Bizning Mastura opa, noma yozdim qanisiz. Ertaklarda keladi doim qor malikasi, faqatgina bizda bor Anorzor malikasi. Bir ayolda matonat bo'lsa shunchalik bo'lar. Yig'lab turgan ko'ngilni dardiga sherik bo'lar. Oqila ayol bilan xonadon obod bo'lar. Tarixlarga yozilsa saroyning malikasi, faqatgina bizda bor Anorzor malikasi. Dehqonchilik ilmini o'rganib uzoq yillar, dashtni guliston qildi, tinmadi qadoq qo'llar. Farg'onadan kelishda fayzli bo'ldi yo'llar. Qo'shiqlarda aytilar zimiston malikasi, faqatgina bizda bor Anorzor malikasi. Mehnat qilgan kishining bo'yidan baland ori. Dunyo kezdi birgina quvamizning anori. So'zlarimga qo'shilar Mingchinorning chinori. Tillo baliq afsona va cholning malikasi, faqatgina bizda bor Anorzor malikasi. Qancha dovonlar oshib ko'rdi yaxshi yomonni. Gullatdi, bog' yaratdi, quyosh chiqar tomonni. Qadriga yeting deydi bundayin tinch zamonni. Oy to'lganda deydilar samoning malikasi, faqatgina bizda bor Anorzor malikasi. Yurish turishi doim o'zbekona ko'rinish. Bizlarga nasib etgan faxrlanib suyunish. Tangrim o'zi yo'l berar, kerak emas kuyunish. Har kishining ko'nglida bo'lsa gar malikasi, faqatgina bizda bor Anorzor malikasi. Deydilarki aslida bog' qoladi yaxshidan, 90 u 100ga kirsin duo oldi xalqidan. Biz yoshlarga nasihat toshib chiqar qalbidan. Bir-biriga o'xshamas har joyning malikasi, faqatgina bizda bor Anorzor malikasi. Kim uchun opa singil, bizga Mastura ona. Meni shoir o'g'lim deng, kimdir so'rasa yana. Yozganlarim o'qisa vodiy, voha, Farg'ona. Bilmaganlar so'rasin qayerning malikasi. Rajab Aliga ustoz Anorzor malikasi.